Alaykum hammaga. Bugun 12 may 2026-yil, 10 may 2026-yil kuni, yakshanba kuni dars o'tib bergan edim Telegramda. Efir qilib, ko'pchilik tushunibdi, ko'pchilik tushunmabdi. Keyin запись da unaqa yaxshi ko'rinmagan, o'sha endi guruhimiz a'zolari запись qilib yuborishganda, o'sha sizlarga o'xshagan kuzatuvchilar. Menga boshqatdan olib bering deb rosa ko'pchilik so'rashganiga boshqatdan man noldan o'zim hammasini olib bermoqchiman. Ozgina vaqt ajratib. O'rgatganing uchun rahmat. Xo'p, bu WolfFX Trade platformasi, mani o'zim brokerim platformasi, mani o'zimni platformam to'g'rirog'i bu. O'zbek tilida turibdi. Xo'p, qaranglar, bu запись chiqadi-ku, bu запись chiqqandan keyin buni xohlagan odamga yuborishinglar mumkin, xohlagan odam ishlatishi mumkin, tarqatishi mumkin, faqat puliga sotmanglar. Sababi man o'zimga o'zim qaror qildim va hammaga, guruhimda kim bo'lsa, hammaga mutlaqo tekinga o'rgatiladi. Man nimani bilsam, shuni o'rgataman. И o'rgangan любой narsanglarni xohlagan o'sha internetdagimi, pullikmi, kursi bormi, chet elniki bormi, любой bilan solishtirib ko'raverasizlar sifatini-yu ishlashini. Hammasi tekin mutlaqo. Xo'p, bizga kerak bo'ladi real narx. Mana 4669, 48, 58 o'ynab turibdi. Man bu yerda liniyalar, gorizontal, vertikal qo'yaman, sizlarga tushunarli bo'lishi uchun video. Aslida o'zi man ishlatmaymiz, kerak emas. Xo'p. Bizga kerak bo'ladi M5, mana M5 time frame. Qo'ydik. 12 may 2026-yil 16:00. 3 soat orqaga qaytamiz. 3 soat orqaga qaytadigan bo'lsak, 16:00 bo'lsa, 16 dan 3 ayirsak, 13:00 kerak bizga. Qani endi 13:00. 14, 15. Ровно mana 3 soat kerak bizga. Xo'p, 3 soatini oldik. Bizga bu yerda kerak bo'ladi, nima kerak bo'ladi? Real narx. Buni biz yozamiz. Qanaqa yozamiz deydigan bo'lsanglar, kim xohlasa заметка siga yozsin, kim xohlasa daftariga yozadi, farqi yo'q. Real narx qilamiz, R qilamizda. Xo'p, real narximizni 4669 yozamiz. 4669 57. Real narx topib oldik. Boshlanish narxi, ya'ni shu 3 soatlikni boshlanish narxini teng yarmi bo'lyapti 4671 12. B boshlanish narxi bo'lsa 4671 12. Xo'p, buni yozib oldik. Boshlanish bilan real narxi. Endi bizga kerak bo'ladi, qaranglar. Aslida bozorda hech qanaqa mana bu свеча lar, liniya hammasi bu formation vizual. Aslida faqat narx va real vaqt bor bo'ldi, time frame ham bu hammasi analiz qilish uchun chiqarilgan. Bozorda hammasi hisob-kitobga asoslangan. Xo'p, bizga bu yerda kerak bo'ladi eng yuqori talab. Eng yuqori talab mana ko'rib turibsizlarki, mana bu yerda bo'lyapti bizda. 4674 30, 4674 23 bo'lyapti eng yuqori talab. Eng yuqori talab yashilga belgilaylik. Xo'p, yozamiz, talab 4674 23. Endi bizga kerak bo'ladi eng yuqori taklif. Mana narxi eng tushgan joyi 4638 37 bo'lyapti. Buni ham yashilganda o'tkazib olsak yaxshiroq ko'rinish uchun. Xo'p, talab bo'lyapti bizda 4638 31 bo'lyapti. Bu faqat M5 da ishlatiladi. Qisqa muddat, средний срок scalping uchun. Juda uzoq muddatga ishlatib yubormaysizlar, har 3 soatda yengillab boraverasizlar. Xo'p, endi biz nima qilamiz bu yerda? Qaranglar, bizga kerak bo'ladi kalkulyator. Uzr, kalkulyatorim sal kattaroq bo'lib ketibdi. Mana bundaroq qilsam, ko'rinadi menimcha, adashmasam. Xo'p, bizga kerak bo'ladi eng yuqori talab narxdan 4674 dan 74 23 dan ayiramiz eng yuqori taklif narxi 4638 uzr, 68 bo'lib ketdi. 38 31 ni. Ayirganimizda chiqyapti 35 92. Yozib qo'yamiz 35 92. Yozganda vergul bilan yozamiz, lekin hisob-kitob payti o'qiganda aniq 3592 deb o'qiymiz. Demak, 35 %92 bo'ladi bu matematika anaqadan olsak. Xo'p, endi qaranglar, 35 92 chiqdi. Xo'p, bu 35 92 ni nima qilamiz biz? Biz real narx olgan edik, esinglarda bo'lsa, 4660. 957 boshida, hozir 4660. 957ga qo'shamiz mana bu chiqqan 35,92ni. 35,92% teng qaysi son chiqdi? 4705 chiqdi. Xo'p, endi qaranglar. Mana 4705 chiqdi. Mana bu jurnalda turibdi, память da. 4705,49ni topib olamiz. 4705,49. 953, 954, mayli, sal плюс минус i bo'ladi. 1-2 pips endi. Точно 49ga man bitta, man hozir запись da sal shoshyapman ham, qo'yolmayman, to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, buni biz belgilaymiz qizilga, och qizilga. Xo'p, bizga уже, xo'p, buni belgiladik. Endi davom etamiz. 4705 chiqdi, 49 mana belgilab oldik. 43 ga qo'yildi endi 3-4 pips плюс минус i bo'ladi, to'g'ri tushunamiz. Xo'p, endi real narxdan boya belgilab olgan real narximiz bor, 4669 u 57 dan so'm ketdi-yu. 169 u 57 dan ayiramiz 35 u 92ni. Boya qo'shgandik, qaranglar. Eng yuqori talabni topish uchun, eng yuqori taklif topish uchun ayiramiz. Ayirganimizda 4633,65 chiqdi. 4633,65 chiqdi. 4633,65. 4633,65 chiqdi. 60iga qo'yib turibman, platformada tez-tez qo'yilishi uchun. Xo'p, buni ochiq ovorang qilamiz. Endi mana bular kerak emas bizga. Mana bu narsani o'chirib tashlayveramiz. 3 soat ichidagini. Adashib ketmaslik uchun. Mana bu 3 soat olindi. Mana bu 3 soat ichida oldik. Biz aniqlaganimiz bo'ldiki hozir, ko'rib turganinglardek. Mana buni sal mana qilib to'qroq qilaylik-da. Sizlarga yaxshiroq ko'rinsin. Buni ham свет ini sal to'qroq qilaylik. E'tibor qilsanglar, bizda hozir 3 soatlik, keyingi 3 soatlikka analizimiz tayyor bo'ldi. Mana hozirgi 3 soatlikka bizda eng yuqori talab bo'lyapti 4705,43, eng yuqori taklif bo'lyapti 4632,39. Endi buni davom ettiramiz. 4705,43 ayiraman 4632,39 ayiraman. Teng 73,04 chiqyapti. 73,04 chiqyapti, eslab qolinglar. Xo'p, bu 73,04 nima? 7304 point bo'lyapti. 73,04 deb o'qiyapmiz. 7304 pointimiz orasidagi разница bo'lyapti. Talab bilan taklif orasidagi farq 73,04 bo'lyapti. 7304 point разница bo'lyapti. 4405 bilan 4632 ning orasidagi farq. Xo'p. Bilasizlar, bozorda hamma уровень поддержки deydi, сопротивление deydi, u deydi, bu deydi. Bu hech qaysi bir aslida liniya emas. Hech qanaqa chizmachilik bozorda yo'q, faqatgina hisob kitoblarga asoslangan. Hozir bu bizga nima beradi? Mana qaranglar. Gorizont vertikal. Xo'p, 16:00 bo'lsa 19:00. Qani 19:00? 45, 19:00. Mana. Mana shu oraliqni biz analiz qilib oldik hozir. Mana bu oraliqda. Mana bu oraliqda 3 soat. Mana bu yerga kelganda mana bu qolgan 3 soatdan talab bilan taklif topamiz. Yuqori talab, yuqori taklif, xuddi shunaqa hisob kitob qilib, дальше bu 3 soatga tashlab ketaveramiz. Endi buni videoda aytganman man, тройка ga o'xshatib ishlatamiz deganman, тройка ga o'xshatib ishlatamiz deganman. Xo'p, тройка da qanaqa ishlanardi esinglarda bo'lsa, 1 soatligida тройка da, ya'ni bir vaqtni o'zida 15 тройка da 1 soatdan, bu yerda nima bo'ladi? M5 da bir vaqtni o'zida real narxdan keyin to'xtovsiz 15 daqiqa to'xtovsiz narx tepaga yursa, biz buyga kiramiz. Biz buyga kiramiz. Xo'p. Agar to'xtovsiz 15 daqiqa sellga yursa, biz sellga kiramiz 15-daqiqadan keyin. Bizga take stop разворот ni bajarib beradi. Mana yuqori talabimiz bilan yuqori taklifimiz. Bundan o'tib ketishi mumkin, tushib ketishi mumkin. Bu bozor, hech kim 100% aytolmaydi. Xo'p. Qanday тройка ni ko'pchilik o'ylar ekan свечной. Yo'q, men hech qachon свечной analiz bilan savdo qilmayman, umuman. Men sizlarga tushuntirayotganim свечной qilib, sizlarga soddaroq bo'lsin deb, уже mana buni ham olib tashlaveramiz boshlang'ich narxini. Chunki biz hisoblab bo'ldik. Bizga real narximiz va tugashi 3 soat. Mana shu oraliq analiz qilib bo'lganmiz biz. Aslida свечной analiz yo'q, свеча yo'q aslida o'zi. Bundoq tagini olsak, корень olinadigan bo'lsa, chizmachilik ham, hammasi bu весь, все это hisob kitob. Xo'p, nimaga unda aytyapsiz M5 to'xtovsiz desa, man bunaqa deyishim mumkin. 15 daqiqa to'xtovsiz narx tepaga yurishni boshlagandan keyin, qiymat oshishni boshlagandan keyin siz уже buyga harakat qilasiz. 15 daqiqa to'xtovsiz sellga, ya'ni qiymat arzonlashishni boshlagandan keyin обязательно siz sotuvga harakat qilasiz, sotib olishga emas. Bu qanaqa tushuntiray sizlarga? Haqiqiy bozorda mana bu японский свеча, liniya, miniya, balo battar bular hech qaysi biri yo'qda. Faqat narx bor, vaqt bor. Tamom. Time frame ham yo'q. Vaqt ham real vaqt, o'tgan vaqt bor, real vaqt bor. O'tgan vaqt tarix bo'lib qoladi, hozirgi vaqt real hisoblanadi. Agar bilmayman, kim buni ko'rgan, kim sezgan, kim eshitgan, eshitmagan. Narx to'xtovsiz harakat qilishni boshlaganda buy yoki sellga kiriladi. Xo'p, bizga asos kerak bo'ladi. Bizga asos topildi. Bizda asosimiz bor. Xo'p, eng sodda varianti bu. Man hozir hech qanday murakkablashtirmadim, hech qanday bir qiyin formula qilganim yo'q, boshqa qilganim yo'q. Man 3 soat atayin mana bu yerda ko'k, bu yerda qizil qildim. Yuqori talabga kelsa, biz taklif qidiramiz, yuqori taklifga kelsa, biz talab qidiramiz уже. Misol uchun aytyapman sizlarga, soddaroq qilib. Xo'p, bu 3 soat yopilsin. Bu 3 soat yopilganidan keyin дальше harakat qilamiz. Xo'p, bo'lishi mumkin, yuqori talabdan o'tib ketishi mumkin, yuqori taklifdan ham o'tib ketishi mumkin. Bu bozor. Bu sizga 3 soatlik uchun, ya'ni ko'r ko'rona qanaqadir bir, misol uchun, borku hozir odamlar, misol, qanaqadir bir nimalar chizib, bundoq bo'ldi, undoq bo'ldi, bu chiziqdan o'tdi. Yo'q, chiziq yo'q aslida hech qanaqa. Mana bu chiziqlar ham faqat sizlarga vizual, ya'ni vizual degani ko'rishinglar uchun qilindim, hozir qo'ydim mana 4705, 4632, bu sizlar ko'rishinglar uchun. Keyin bundan tashqari bozorimizda eslab qolinglar, bir lotning nominal qiymati, mana bir lot tillaning nominal qiymati bor. Har doim nominal qiymatga qaranglar. Mana bu real narxi, bu nominal qiymati. Endi mani platformamda savdo qilgandan keyin yoki kim demoda, realda savdo qilsa, kengaytirilgan buyurtmasi. Stop loss qo'yasiz, take qo'yasiz, trailing stop, hammasi bor va xavf rejimi bor. Xavf rejimini bossangiz ham o'sha trailing stop bo'ladi. Plyus bilib olinglar, talab qilinadigan marja, ya'ni qancha marja kerak, erkin mablag', spread, komissiya, hammasi ko'rsatiladi bizda. Va plyus nominal qiymat. Nominal qiymatni ham bilib olinglar. И bozorda 1:200 dan katta плечо yo'q. Shuni hisobini olib olinglar. Xo'p, agar eslasanglar, adashmayotgan bo'lsam, mana bu yerda analiz qilgan edik. Mana bu yerda analiz qilgan edik bozorni. Bozor yopiq payt, eslasanglar. Shunaqa bir test qilib ko'ringlar. Albatta demoda test qilinglar, shoshmanglar. Sizlarga bu bajarib beradi хотя бы nimanidir hisob kitobini-da. Ya'ni yo'qdan ko'ra hech narsa, o'zinglardan o'zinglar bir nima, qanaqadir свеча bolta bo'ldi, oy bolta bo'ldi, chizmachilik bo'ldi, уровень urdi. Yo'q, xo'p, u chiqishi kerakda, asos chiqishi kerakda. Siz hozir bu yerda nima buni asosi? Siz 3 soat oldin, mana 3 soat, hozir 3 soat bo'lsa, 3 soatga eng yuqori talab bilan eng yuqori taklifni ayirdingiz. Ayirganingizdan keyin uni orasidagi farq kelib chiqdi. Ya'ni oluvchi sotuvchilarning farqi. Uni real vaqtga qo'shdingiz. Qo'shganingiz yuqori talabni topdingiz, ayirganingiz yuqori taklifni topdingiz. Mana shularni belgiladik. Mantiq bo'lishi kerak. Har qanday strategiyada, har qanday analizda mantiq bo'lishi kerak. Xudo xayringlarni bersin. Bundan keyin har doim mana shunaqa strategiyalar faqat hisob-kitob asosida, faqat mantiqqa, faqat logikaga tayangan strategiyalar chiqarib boraman, o'rgatib boraman, mutlaqo tekin. Buni xohlagancha tarqatinglar, faqat sotmanglar. Man atayin tekin qilib qo'ydim. Ochig'i. Man ham pulga sotishim mumkin, muammo emas. Bu hech qaysi bir internetda yo'q hozir mana bu ko'radigan narsanglarni birontasi hech qaysi internetda yo'q, hech qaysi boshqa anaqada yo'qda, misol uchun, agar ochiq aytadigan bo'lsak, to'g'risi. Xo'p, keyin mani copy tradingim bo'yicha juda ko'pchilik gapirib, boshqa qilibdi. Akalar, qaranglar, man endi boshladim. Endi boshladim. ROIdan 20%. Xo'p. Man har xil savdo qilamanda, ochiq сделка, mana yopilgan сделка ni ko'rsanglar, man har xil savdo qilaman. Bir xil savdo qilmayman, vaqtimga qarab. Endi mana bundan keyin полный e'tiborimni copy tradingga qarataman. Yopiq, ochiq сделка larni ko'rib borsanglar bo'ladi. Muammosi yo'q hech qanaqa. Misol uchun, nusxa olish bo'lsangiz ko'p bo'ladi. Mana bu yerda ko'rinadi. Nechta foyda bo'lgan, nechta, Xudoga shukr, hali zarar bo'lgani yo'q. Zarar yo'q. Hammasini ko'rib borsa bo'ladi bemalol, muammosizda. Xo'p, endi bundan tashqari platformani ko'pchilik so'rab boshqa qilibdi. O'zbekcha qo'shilgan. Qozoqcha qo'shilgan, qirg'iz tili qo'shilgan, tojik tili qo'shtirganman. O'zimiz o'zbekmiz, O'rta Osiyodamiz, hamma tillar qo'shilgan. Dunyodagi hamma kerak til bor. Bemalol ishlatib, foyda qilib ko'rishingiz mumkin. Demoda faqat test qilinglar. Xo'p, strategiyaga qaytadigan bo'lsak, man yanada soddalashtirib aytdim hozir, murakkablashtirganim yo'q. Sekin-sekin boramiz, o'rganib boshqa narsalarni ham. Bu shu bilan tugab qolmaydi. Hozircha shuni demoda test qilib ko'ringlar, o'rganib. Har doim qayta aytaman, mantiq, logikani ishlatamiz. Hammadan iltimos. Ishlarga rivoj.